أجرني من النار يتمعتي تمس. اللهم أجرني من النار. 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 لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. قم ارتيتامس لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. برزيجرما برماتا يا مالك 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 اي الله يا مالك يا مالك يا مالك بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم سبحان الله والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. آمَنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لا انفصام لها والله سميع عليم. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد. وعلى آله وأصحابه أجمعين يا إله العالمين ويا خير الناصرين ويا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. ويا ذا الجلال والإكرام يا الله، يا رحمن يا رحيم، اغفر لنا وتقبل منا إنك أنت السميع العليم. كنت hatto mashoyihlarimiz aytgan ekanlarki bu kechada ko'proq hattoki nafl namozidan ham ko'ra ko'proq duo va zikr bilan mashg'ul bo'lish mahbub amal ekan ya'ni qadr kechasida ko'proq duo va zikr bilan mashg'ul bo'lish mahbub amal ekan alhamdulillah robbim muvaffaq qildi birgalikda zikr qildik bugun sizlarga Çün, bir, e, bar, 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 yani bu yil uchun ommaviy bir ijozani ikki turi bor omma va xos bor ommaviy ijoza bermoqchimiz bir, bir zikr haqida bu zikr sizlarga duch kelgan zikrni ijozasini berolmaymiz meni o'zimga yetib kelgan san'at bo'yicha huqum huquqim vakolatim bo'yicha bera olaman bugun sizlarga beradigan vazifamiz shunday vazifaki bu vazifa imom shayxul islom ibn taymiya rahimaullohdan keladi biz ibn taymiyani shaxslardi ishimiz yo'q u kishining olim bo'lganlarini bilamiz kitoblari turibdi ilmlari bor o'zlariga esa javob berish uchun robbul alamini huzuriga ketgan u kishini shogirdlari ibn qayim orqali mengacha yetib kelgan san'at orqali bir zikr bor bir vazifa bor ana yani shu vazifani nafaqat ibn taymiya boshlab bergan bu vazifa aslida bu vazifa o'zi bor payg'ambar alayhissalomni hadislaridan ham yig'iladi agar yig'ilsa bu vazifa shu o'rinda tushuntirib o'tmoqchimizki qaysi kuni bir davrada bir davra emas do'stlar aytdiki turkiyada bir telekanalda bahs ketyapti ekan tasavvuf vakili bilan bir vahobiy o'rtasida bahs vahobiy deyapti haligi tasavvuf vakilini shoshirib qo'ydi jubbali ahmad deydi manimcha jubbali ahmad xo'ja bilan yana bir uh, bir narsa falonchi tanish mashhur vahobiy o'rtasida bahs ketyapti o'sha vahobiy jubbali ahmad xo'jaga aytyaptiki xo'jam deyapti sen bu uh, vazifalarni qayerdan olyapsan rasululloh qilmaganlarku deyapti bu bidatku deyapti mana shu vazifalar namozdan keyingi zikrlar rotib ravotib zikrlar emas siz bilan biz aytgan hozirgi oxirdagi zikrlarga o'xshash bidatku bu deyapti endi xo'janing og'zi quriyapti chunki sahar kasali bor deydi jubbali ahmad xo'jani mingta kasal bor jahl asabiylashib ketyapti shunaqa shoshirib qo'ydi deyaptida man aytdim yo'q shoshirib qo'yganlari yo'q charchadi u jubbal ahmad xo'ja bular bilan bahs qilaverib tortishaverib bularga tushuntiraman deb soch soqoli oqarib ketdi bu odamni olim odam taqvodor odam o'sha yerda shunday javob berish kerak biz ham bu zikrlar aynan rasululloh sollallohu alayhi vasallam qilganlar deb qilmayapmizku buni bidat deyish uchun balkim ulamolarning ittifoqi bor ulamolarning qoidalari bor jumladan ibn taymiya o'sha aytmadingizmi yoki o'sha joyda bo'lganimizda shu vahobiyning o'zini ustozini gapini keltirardi dalilini ular suyanadigan shayxning dalilini keltirib o'tardik o'sha shayx ibn tayya rahil aytganlarki ulamolarning tajribalari ham bid'at deyilmaydi degan o'zini qoidasi bor ulamo bir masalan mashoyih E, hayoti davomida o'zi zikrlarni birlashtirib alloh subhana va taologa zikr qildi alloh taolo qur'onda ko'p zikr qilinglar degan endi bir banda bu oyatni eshitdi ixlosi işte kelib tasbehni olyaptida de. olloh deb masalan bir million marta aytsa yoki shuni bidat qilgan deyolmaymizku yoki olloh somad desa olloh aziz deb ming marta aytsa payg'ambar aynan shunday qilmaganlar bu bidat qilyapsan deyilmaydiku alloh taolo mutloq aytib qo'ydi zikr qilinglar dedi hamma o'zining saviyasidan kelib chiqib zikr qiladi ustozi o'rgatsa ustoz aytganday qiladi ibn taymiya rahimaullohdan shogirdlari kim ibn qayim jaziya rahimaulloh buni rivoyat qilganlar ay aytadilar shayxim ibn taymiya ushbu hozir aytadigan zikrni ismi odom deb bilardilar va o'zlari qattiq ehtimom va ehtishom bilan bu vazifada davom qilardilar va menga ham buyurardilar deydi bu virtni aytyapti ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant birahmatika astag'i zikrini mana shu zikrni aytyapti shayxim ibn taymiya bomdod namozining sunnati bilan farzining orasida mana shu zikrni qirq bir taymiyya, nin, ablan, orasada, marta aytardilar doim دا. ismi avom deb bilardilar va menga shuni buyurardilar jumla shogirdlarga vazifa qilib berardilar deydi mana aynan bu shaklda payg'ambar alayhissalomdan kelmagan bo'lsa ham masalan ulamolarning e, tajribasi bo'ladi ana shu ulamoni tajribasi ham bidat deyilmaydi birodarlar shunaqa vazifalar bir shayx o'zida shakllantirdi o'sha zikrlarni majmuasini tuzdida o'zining qavmiga aytadi masalan men chiqmayapmanki televizorga chiqib ey dunyodagi bor musulmon mana shu zikrni aytish senga farz demayapmizku men o'zimning qavmimga aytyapman o'zimning muhiblariga ahboblarimga shogirdlarimga muxlislarimga aytyapman shuni qilsalaring yaxshi bo'ladi deb men aytmayapmanki rasululloh sollallohu alayhi vasallam aynan shunday deganlar bu sunnat demayapmanku bu ulamolarning tajribasi ular buning hikmatdi foydasini ko'p ko'rganlar jumladan ibn qayim jai aytyaptilar davomida ibn taymiya aytardilar kim bu zikrni bomdod namozining sunnati bilan farzini orasida qirq bir martadan o'qib qirq kun o'qisa dedi qirq kun unda qirq ay kunda aytyapti qalblar o'ladigan kunda uning qalbi salomat bo'ladi degan der edilar ustozim deydi ya'ni bu vazifaga davom qilgan odamning qalbi hech qachon o'lmas ekan qalblar o'ladigan kunda ham buning qalbi salomat turadi qalbning salomat bo'lishi shunchalik muhimki qiyomat kuni mol dunyongiz foyda bermay qoladi bolalar ham foyda berolmaydi devday devday o'nta o'g'li bo'lsa ham foyda berolmaydi illo kimga foyda beradi kimning salomat qalbi bo'lgan bo'lsa o'sha foyda topadi u qutulib qoladi qalbni salomat qiladigan zikr ekan yani mana shu zikr mendan to ibn taymiya orqali ibn qayim jaziy orqali ibn taymiya ha bu vazifa ustozlarim orqali yetib kelgan men o'zim bu vazifani qilaman va sizlarga o'zima kelgan vakolatga suyangan holda sizlarni taqvo qilishga va doim zikr qilishga tavsiya qilgan holda bu vazifani beraman birodarlar sanadi va ijozasi bu ommaviy ijoza inshaalloh yaxshi bo'ladi bomdod namozining sunnati bilan farzining orasida qirq bir martadan ya hayyu ya qayyum la ilaha illa ant birahmatika astag'ifni aytsangiz oson doim aytib yurgan kalimalarimiz ya hayyu ya qayyum la ilaha illah anta birmatika astagi ya hay ey doim barhayot bo'lgan zot ya qayyum hamma narsani qoyim qilib turuvchi zot لا إله إلا أنت سنن أزجب باشق هيش إله يوق برحمتك أستغيث سنين رحمة جسوي من سنين رحمة بِلَنْ يردم سري من دجانا بو ذكر أي تامز يا, يا حي يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث يا حي يا قيوم لا اله الا انت برحمتك استغيث يا حي يا قيوم لا اله الا انت برحمتك استغيث ماذا شو ذكر؟ شو ذكرنا؟ توصية الامس doim aytib yursangiz qirq martadan hech qancha vaqt ketmaydi birodarlar alloh subhana va taolo doim qalbimizni salomat qiladi doim hozirgi gapimiz majburiy emas bilasizlar kim shoshlayotgan bo'lsa bemalol charchagan bo'lsa bemalol ketishlari mumkin ba'zi birlarimiz quyosh chiqishini doim har yili kuzatardik shuning uchun ozgina cho'zib yubordik gapimizni va so'zimning oxirida bir tajribani aytaman va so'z duo qilamiz birodarlar o'zi asli kecha man niyat qilgandim reja qilgandim kechagigi ke, ke, suhbatda qadr kechasini suhbatida tasbehlar namozini buyurishni va kechasi taroveh namozidan keyin tasbehlar namozini hammamiz o'qiymiz jamoat bo'lib emas mumkin emas jamoat bo'lib o'qish bir bir o'qiymiz tushuntirib tajriba qilib o'qiymiz degdim ammo unga yetib bormadik inshaalloh uni boshqa kunga olib qo'yamiz bu namozni inson hech bo'lmasa umrida bir marta o'qish kerak bo'lmasa yilda bir marta o'qish kerak yoki oyda bir marta o'qish kerak yo hafta juma kuni bir marta o'qish kerak yok bir kunda bir marta o'qish kerak yoki umrida bir marta o'qish kerak aqlli umr namozi deyiladi bu tasbehlar namozi uch yuz marta bu tasbeh aytiladi hozir yuqorida duo qildik subhanalloh va alhamdulillah la ilaha illalloh va allohu akbar to'rt rakat namoz har bir rakat yetmish besh martadan o'qiladi o'zining uslubi orqali inshaalloh bu uh, vazifani boshqa bir jamoa jam bo'lishimizga olib qo'yamiz alloh shu kunlarga o'zi yetkazsin bugungi so'zimizning oxiridagi ulashmoqchi bo'lgan tajribamiz buni kotibi al smisriy tajriba qilib aytganlar aytganlarul odamlarning maqollaridan yig'ib kayfa narifu nas deyiladi bu tajriba odamlarning aslini bilish qanday deganlar inson qachon bilinadi kimligini qachon o'zini asl holini ko'rsatib qo'yadi tajribasi chunki birodarlar qur'on tanqid qiladi ikki yuzlik odamlarni ikki yuzli odamlar bular munofiqlar bo'ladi musulmonning bitta yuzi bo'ladi birodarlar hamma vaqt hamma vaqt ana shu bitta yuz bilan sobit turadi aytyaptilarki erkak er kishi qachon bilinadi kimligi ayoli kasal bo'lganda bilinadi deydi ayoli kasal bo'lganda erkakning kimligi yuzaga chiqib qoladi qani qanday qiladi u qaraydimi yoki boshqa xotin voradimi yana varaayol kishi qachon bilinadi ayol eri kambag'al bo'lib qolganda bilinadi kimligi qanaqaligi do'st qachon bilinadi do'st boshga tashvish tushganda bilinadi soxtakor do'stlar bo'lsa tezda qochadi shuni aytib qo'yaylik shuni farqiga boraylik birodarlar allohni nusrati qachon keladi deganda ollohni nusrati shunday kelavermaydi u kichkina narsa emaski insonni boshiga balo kelganda najot qolmaydi oxiriga ah, bordingiz olov bo'lib yolyapti hech kim aralash u falonchilari nazoratida deb qo'yadi hech kim o'rtaga tush olmaydi hamma qochadi oxiri balo davom etsa odamning xotini va bolalari ham qochib boshlaydi oxiri inson fitrati shunday o'zi bosh devorga tegadi o'ldim tamom bo'ldim bitdim deganingizda alloh subhana va taoloning nusrat eshigi ochilib boshlanadi shuning uchun la min taqnatdeydi allohning rahmatidan hech ham nomud bo'lmanglar deydi, deydi. va ra do'st boshga tashvish tushganda bilinadi haqiqiymi soxtami o'g'illar qachon bilinadi o'g'illar qanaqa o'g'illar ekanligi ota onasi qarib qolganda o'g'illarni kimligi bilinadi qanaqa o'g'illigi raful aka ukalar merosda bilinadi meros talashilayotganda bilinadi o'zingiz ham ko'rib turasiz eshitib turasiz ne bir oilani farzandlari otasi vafot qilganda meros uchun qanday talashganlarini otani obro'yi ham qolib ketadi bir chekkada meros uchun shuning uchun meros ishida alloh subhana va taolo ala payg'ambar alayhissalomga nasiba qoldirmagan hammasini o'zi hal qilgan payg'ambar alayhissalomga qoldirmaydi hammasini olloh o'zi hal qilib qo'ygan qur'onda muhimligi uchun ba'zan mard ketib tanti bo'lib ye menga meros kerak emas akamlar singillarim ukamdan olaversin desizku shu gapni sal keyinroq aytasiz qachonki meros taqsimlanib sizga qancha tegishini bilganingizdan keyin aytsangiz unda durust bo'ladi bilmasdan turib aytolmaysiz mumkin yo'q mumkin emas oldin biling sizni hissangiz qancha ana undan keyin voz kechsangiz chiroyli bo'ladi ukangiz yoki singlingizning foydasiga vayrof qarindoshlar qachon bilinadi g'urbatda bilinadi muhabbat haqiqiymi yoki soxtami foyda tugagan mahalda bilinadi va yoei foyda kelib turganda birodarlar qo'lingizda mulk bo'lsa tagingizda yaxshi ulov bo'lsa ustingizda but kiyim bo'lsa ham ko'p bo'ladi agar bular ko'rinmay qolsa sizni sindi deb bilsa sekin sekin atrofingiz sartirovka bo'ladi shuning uchun balo musibatlarning eng kichkina foydasi alloh taolo sizni atrofingizni tozalab beryapti hammani do'stim dey yuribsizku hammani oshno og'aynim jigarbandim deyyuribsiz ana shu musibat kelgandan keyin bilinadi qaysi haqiqiy qaysi nimaga oshna ekanligi va yooroful mo'min indal ibtilla ana endi gap keldi mo'min odam qachon bilinadi balo kelganda boshiga balo kelganda mo'min bilinadi qanchalik mo'min qanchalik allohga iymon keltirgan alloh subhana va taolo unga baloni nima uchun berganligini bilyaptimi yo'qmi ana shunda farqiga borib qolar ekan mo'min musulmon odamning yuzi bitta bo'ladi dedika birodarlar mo'min musulmon odam mana bu aytilgan misollarning hammasida bir xil yuzda turadi ota onasi qaraganda boshiga ko'taradi ayoli kasal bo'lganda o'zi xizmat qiladi shunday shunday yigitlarni ko'rdimki birodarlar yoshi katta odamlarni ayoli to'shakka mixlanib qolganda ayolni tahorat qildiradigan erlarni ko'rdim hattoki ayolni o'sha tozalab qo'yib tahorat qildiradigan erlar bor beshta oltita farzand ko'rgan boshqaga bermayapti o'zim qarayman deyapti shu bir insonni bilardi alloh rahmat qilsin bir o'n yildan ortiq yotib qolgan xotiniga qaradi ammo xotinni oldin o'zi o'tib ketdi endi taqdir shunday bo'ldi lekin qarang qanchalik tarbiya qanchalik shafqat qanchalik rostgo'ylik hamma holatda shunday kambag'allik holatda ham sinov holatda ham meros vaqtida ham ota onasi qarib qolgan mahalda ham musulmon odam bir yuzli bo'lib turadi bizni hammamizni robbil alamin bir yuzlik bandalardan qilsinki u yuzimiz bilan rob subhanahu va taoloning huzuriga yorug' holda boraylik u yuzlar yuzlar yig'lagan kun kül, kunda kulsin inshaalloh karim ana yani shunday bir ajoyib bir qadr kechasini sizlar bilan bu joyda jam bo'lib o'tkazganimiz uchun hammamiz robbil alaminga hamd aytamiz alloh agar muvaffaq qilmasa birodarlar boshqa bahona topilib qolardi mana shu masjidning qo'shnisi bo'lib turib chiqaolmaydi kerak bo'lsa ammo alloh muvaffaq qilgani uchun qozog'istondan keldi yigitlar chegara oshib ro'za kuni tashvishi qirg'izistondan keldi tojikistondan keldi qayoqlardan kelyapti vodiy ochib kelyapti andijondan kelyapti namangandan buvohodan kelyapti masalan buxorodan kelyapti qarang olloh nasib qilgan bo'lsa muhabbat bo'lsa masofalarni farqi yo'q ekan inson kelib bu joyda jam bo'ldi bugun qanday baxtki o'tgan yili jam bo'lganlarga ziyoda bo'lib jam bo'ldik albatta ba'zi bir do'stlarimiz o'tgan yil bu yerda bo'lgan do'stlarimiz ba'zilari bu kunga yetib kelaolmadilar alloh rahmat qilsin hammalarini shahid bo'lib ketishdi keyingi safar qadr kechasida bomdodda yangi vazifa olib diydor ko'rishganimizda robbil alaminga bugun duo qilib so'raymizki qatorimizdan kam qilmasin birortamizni jonimizni olmasin o'sha kuni hamma salomat shu yerga kelaylik birodarlar ajabemas o'sha kuni balkim bu masjidlarda ta'mir kutayotgan bo'lar balkim yoki ya yangi masjidlar bo'lib qolar nasiba alloh karim musulmon odamga farqi yo'q qayerda bo'lsa hikmatni izlab ketaveradi sizlar bilan ko'rishganimdan sizlarga shu yerda imom bo'lib turganimdan men xursandman va roziman sizlar rozimisizlar alloh hammamizdan rozi bo'lsin birodarlar duo qilaylik birodarlar so'ngra tarqalamiz alhamdulillah va va vassalamu ala rasulillah ey mehribon egam, bu kechani o'tkizdik, hamdlar bo'lsin bu kechani uxlab o'tkazmadik ya Robbi, o'ynab o'tkazmadik ya Robbi, behuda o'tkazmadik Qulimizdan kelgancha tirishib o'tkazdik harakat qilib o'tkazdik jiddi jahd qildik ya Robbi, ya Robbal alamin Nomay amolimizga qadr kechasini topganlar safidan yoz ya Robbi, bu kecha bu yerda hozir bo'lib kecha kechasi bilan duoda sherik bo'lganlar va hozir bu yerda duoga sherik bo'lib turganlar xufton va bomdodni jamoat bilan birga o'qiganlar hamma hammalari va bizga xizmat qilganlar hamma hammalardan o'zing rozi bo'l ya rob o'zing rizo bo'lgan bandalaring ro'yxatdan yoz o'zing yaxshi ko'rgan bandalaring ro'yxatdan yoz yoki hech bo'lmasa ya robbal alamin seni yaxshi ko'rgan bandalarni yaxshi ko'rganlar ro'yxatdan yoz Yani, muhibbul muhibbin, lak ya robbil alamin parvardigor olam masjidimiz domlalari ana yani adhamjon domla abdulqodir qor aka noiblarimiz kamoldin hoji bizni nozim hoji akamiz bu yerda izzatullo hoji akam toshbulot hoji akalarimiz qavmimiz va ko'chada turgan bu ichkishlar ishlar uchastkavoylar boshqa boshqalari hamma hammalari qor akalarimiz keyin muxlis birodarlarimiz hammasi o'z joylarini bilib xizmatda yonimizda turishdi islom hech qachon bir odam bilan tarqalmagan bir payg'ambar bilan tarqalmagan payg'ambarimizni atrofida ana shunday muxlis do'stlari bo'lgan biri boy bo'lgan biri shijoatli bo'lgan biri ilmli bo'lgan biri sadoqatli bo'lgan ham abu bakrni o'rnidagi odamlar ham bor yonimizda umarni o'rnidagi usmonning vazifasidagi hazrat alining avlodlari ham yonimizda bor rasululloh sollallohu alayhi vasallamning minbarlari mero va mehroblari bor ya robbili al alamin o'zing bizlarni adashtirma o'zing bizlarni qo'llab quvvatlagin bu xizmat qilgan jumla do'stlarimizdan muhiblarimizdan o'zing rozi bo'lgin bugun duo so'rayotganlar bor birodarimizning qizaloqlari singillari qizaloqlari olimaxonni haqiga duo so'raganlar ya robbil al alamin olimaxonning haqida duo so'rayotganlar nimani so'rayotgan bo'lsa o'zingga ma'lum Ya robbil alamin dardlariga shifoyi komil va ojil bergin umrlarini uzoq sahatlarni salomat qilgin butun a'zolarini butun salomat qilgin nima niyatni qilgan bo'lsalar duo so'rayotganlar o'sha niyatlarining eng go'zalini bergin xuddi shunday olimjon akani haqiga duo qildik sherzod ukamiz xayri ehson qilib b jumalarni birida butun qavmga suv tarqatdilar shu yigitni haqiga duo qilishlaringizni iltimos qilaman hasanjon ukamiz solih farzand berishni so'rab duo qilyaptilar ulug'bek hoji birodar do'stim bor bu do'stimizni haqga alohida duolariga so'rayman ko'p e'tiborli o'rinlarda xizmat qilyaptilar doim parvardigor ulug'bekjon hoji do'stimizga o'xshash birodarlarimizni kerakli vazifalarda qo'llab quvvatlasin Ya robbil alamin i olib borayotgan ishlariga o'zi madadkor bo'lsin barcha mushkulotlarni Ya robbil olimin o'zing yechgin u do'stimizni hamma hammalari duo qilyaptilar ichida o'zingdan umid qilib omin deyaptilar yo robbiy marhamatingni to'kib sochgin ustimizga lutfingni ustimizga to'kkin yo robbil olamin va duolarimizni qabul qil hammamizni vabodan fitna fasoddan yomon ko'z sehri jodudan o'zing himoya qil Ya robbi Ya robbi marhamating dariq tutma o'zingdan yalinib yolvorib so'ragan duolarimizni qabul qil omin deb turgan bu muxlis bandalaringning umrlariga rizqlariga avlodlariga kasbikorlariga tijorat sanoatlariga ilmlariga taqvolariga yuzlarining siymolariga nurlariga baraka ber farzand talablarga farzand ber uxoro abdulqodir o'g'limizga ham yo robbil al alamin farzand berib bizning qalblarimizni ko'zlarimizni sururga to'ldirgin solih farzand bergin jumla farzand so'raganlarga yo robbil al alamin qavmimdan sendan duo so'rab berishlari yo'lida alohida so'rayman iltimos qilamanki mana shu mehrob o'zining hamma yo'nalishida xizmat qilayotgan jumla do'stlarimiz bor shogirdlarimiz yigitlar kecha kunduz mehnat qilishyapti shuhratjon fotografimiz bor ajoyib bir yigit obidjon operatorimiz bobosher dilmurod Vasliddin vasliddinu alisher abdurashid akam hamma hamalarini Kamoldin hoji akam u kishining kamoliddin hojini shogirdlari muhammad amin va boshqalarini ya robbil alamin qilayotgan xizmatlari yo'lda bu qavmga iltimos qilyapmanki ya robbiy sendan duo so'rab bersinlar mana shu xizmat <government> qilganlarni haqlariga هم مرتبة يا رب العالمين بزنن مخلص سخيب من دلرين بار هم لرن راضي بولجن كز وآخر دعوانا عن الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يا أرحم الراحمين.